Numerăm birou mai mare. Organul de ochi mai mare. Organul de mă. Yangi kirganlar bo'lsa, podpiskateshilar. Ajonim men o'gay onadan. Onadan hop. Obdan topdim. Tushunmadim to'g'risi. Besh tushunmadim siz ham. Assalomu alaykum. Farg'onadanman. Hay, boraman, boraman, Toshkentga boraman. Eng yaqin do'st bo'lib qolsa, birga premyer qilamiz. Xudo xohlasa, birga video olamiz. Sizdan iltimos, menga pochon bo'linglar. Хорошо, bo'laman. Подписка. Да, подписка керек. Unchalar premyer. Salom, kollej o'qiysan ba? Tushunmadim gapingizni zo'r. Ha yo'q, men Kipriya ektirganman xolos, prosta qiziqishga. Sepaman salsiz, rahmat. Hay boraman, men o'zim opam bo'lishni xohlaysizmi? Ha. Xohlayman, bo'ldi, gap yo'q. Bo'ldi, bo'ldi, opa, bilaman. Ukalarim. O'zi kim uchinchi yil bo'lsam? Opela bo'laveramanmi? Salom, ota-onam bilan nima ishlar bilan bandligini. Toni biladimi nima ishlar bilan bandligini? Ha, bilishadi. Nima so'rayapsiz? Yo'q, chiqmaganman. Birga yaqin do'st bo'lib. Ota-onam biladi. Xudoga shukur. Yashirincha ish qilmayman. Salom. Salom, salom. O'qiyolmayotgan bo'lsam uzr so'rayman, ulgurmayapman. Xafa bo'lmanglar. Menga bir pisk tashib qo'ying, qo'shni sog' bo'ling. Xarasho. Shingil bo'ling. Xarasho. Toshkentga baribir tushunmadim. Hali shunaqami? Uzr, uzr, men o'qiyolmayotgan bo'lsam uzr so'rayman, noto'g'ri tushunmanglar. Hay, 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 bo'ldi, tushundim. Turib, men yotavergani yo'q. Hozir ovqatlanib, tozalab, endi bo'shab, yana primo qilyapman. Qiz bor menda, ulgurmayapman-da, axir o'tib ketib qolyapti. Davusin şikar Cyber balo karıcı çumadım. Selamun aleyküm. Orada bitti farzatma. İsmim Suğduyan'a. Farğana'lıyım ha. Farğana'lı Masif'ten mi?